Nota Parfumdan atir xarid qilib ketasiz, bir kun badaningizda, 3 kun kiyimingizda turishini javob deb aytishyapti. Agar kiyimingizda 3 kun atir turmasa, qaytarib olib kelib, yoki boshqasiga almashtirib, yoki pulingizni qaytarib olish imkoniyatiga ega bo'lar ekansiz. Ham atir xarid qilib, ham 5 foizlik keshbekka qanday ega bo'lish mumkinligini o'rgataman. Mumkin ilovasiga kiramiz. Bu yerda ko'rsatilgan keshbek joyini belgilab, Nota Parfumni topib, bu yerda olgan mahsulotingizni summasini kiritasiz. Misol uchun, 200 ming so'm atir summasi va pastda kameraga kirib, olgan mahsulotingizni suratini приложение ga joylaysiz va sizga 5 foizlik keshbek amal qiladi. Pulim yo'q deysizmi? Alif va Uzum Nasiyadan bo'lib to'lash imkoniyatiga egasiz. Eng muhimi, foizlarsiz. Nota Parfumda siz undan tashqari keng assortimentda didingizga mos keladigan atirlarni topishingiz mumkin. Shunaqa grammajlarga ham solib berishadi. Manzil: Sanpi institutini ro'parasida joylashgan Sanpi торговый центр ni birinchi qavati.